Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Money City internetda pul ishlash kanali va bugungi videomizga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda internetda hech qanday sarmoya kiritmasdan, ya'ni sarmoyasiz va xohlasanglar sarmoya kiritib ham pul ishlashlar mumkin, lekin основной pul kiritmasdan ishlaydigan bitta loyihadan pul yechib, sizlarga isboti bilan ko'rsatib beraman. Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Videoga bitta like bosing hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz bugungi videomizni boshlaymiz. Bizning bugungi videomiz mana shu Tronpeak saytida amalga oshiriladi. Bu saytni, manimcha, judayam ko'pchilik biladi. Adashmasam, karantin paytidan beri ishlab kelmoqda, ya'ni 5-6 yil bo'lib ketdi va hozirgacha ham man pul ishlab kelyapman. Bu yerga kirganimizda esa birinchi navbatda ko'rishimiz mumkin, username o'ylab topamiz, email yozamiz, so'ngra esa ikki dona bir xil parolni yozib, so'ngra sign up tugmasini bosish orqali biz birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olamiz. Avvalo ro'yxatdan o'tganlar login tugmasini bosib, bu joyga o'zinglarni emailinglarni va parolinglarni kiritib, so'ngra esa login tugmasini bosish orqali hisobinglarga kirib olishinglar mumkin. Man hozir o'zimni hisobimga kirib, sizlarga batafsil ma'lumot berib o'taman. Mana, do'stlar, man o'zimni hisobimga kirib oldim va kirganimizda hisobimda ko'rishinglar mumkin, 140 tronga yaqin pul bor, ya'ni 139 tron. Va bu o'zbek so'mida qancha bo'ladi deydiganlar uchun, ko'rishinglar mumkin, 139 tronimiz bizda 485 000 so'm, ya'ni 500 mingga yaqin pul bor ekan. Buni esa video davomida qanday qilib yechib olishni batafsil ko'rsatib beraman. Birinchi navbatda esa buni qanday qilib ishladim? Buni ishlash juda yam oson, ya'ni pastroqqa tushadigan bo'lsak, bizda levellar bor, ya'ni pastroqda ko'rishimiz mumkin, stonedan boshlab bu joyda mastergacha levellar bor va bu levellarni o'yin o'ynash orqali oshirishingiz mumkin. Man hozir oshirib, gold leveliga kelganman va hozirda man ko'rishimiz mumkin, har soatda, ya'ni har bir soatda man kirib, shunchaki mana bu joydagi claim tugmasini bossam, manga 0,25 trondan beradi. Ya'ni hozir sizlar bilan birgalikda bosib ko'ramiz, ya'ni claim tugmasini bosamiz va mana, ko'rishinglar mumkin, pul berildi va bu joyda endi tepada 139,4 edi, 139,7 tronga aylandi, ya'ni pullar qo'shildi. Xuddi shu tarzda yana man 59 daqiqa, ya'ni bir soatdan so'ng yana kirib, xuddi mana shunday kapchani bajarib, claimni tugmasini bir marta bosadigan bo'lsam, yana manga pul berilaveradi. Bu esa to'g'ri kam, ya'ni 0,25 tronimiz, ko'rishimiz mumkin, 872 so'm bo'lar ekan. Bu to'g'ri kam, lekin degan joyi bor. Buni oshirishingiz ham mumkin, ya'ni o'yin o'ynash orqali siz platinumga chiqsangiz, 1 trondan beradi, diamondga chiqsangiz, 5 tron, masterga chiqsangiz esa 30 trongacha beradi. Bu qancha bo'ladi desanglar, mana, 30 ta tronimiz, ko'rishimiz mumkin, 100 ming so'm bo'lar ekan. Bu atigi bir soatda, agarda sizlar master leveliga chiqsanglar. Judayam oson, ko'rdinglar, hech qanday sarmoyasiz o'ynash mumkin dedim. Bunga qanday qilib chiqamiz endi desanglar, ko'rdinglar, man hozir gold leveldaman va teparoqqa chiqadigan bo'lsam, ko'rishinglar mumkin, man umumiy o'ynagan summam bor, ya'ni 90 ming tron bilan man o'ynaganman, ya'ni bir tron bir tron qilib yoki 100 tron bilan o'ynab, jami xullas 90 ming tron bilan o'ynaganman. Va bu endi 500 ming tronga yetsa, ya'ni o'ynaganlarim miqdori 500 ming tronga yetsa, mana bu joy to'ladi, ya'ni 18% deb turgan joy 100% bo'lib to'ladi va men platinum leveliga o'taman. Xuddi shu tarzda buni esa qanday qilib o'ynaymiz desanglar, shunchaki mana bu joyda games tugmasi bor, mana shuni bir marta bosib, o'zinglarga to'g'ri kelgan qaysi o'yinni bo'lsa ham o'ynashinglar mumkin. Man esa eng maslahat beradiganim, mana bu joyda dice menyusi bor, mana shu dice o'yinini o'ynab oshirishinglar mumkin. Ya'ni mana bu joyda biz mana bunday ko'k, полный ko'k qilib qo'yamiz va yutish ehtimolimiz 96%ga oshadi. Va mana bu joyga endi biz so'm yozamiz, misol uchun, 1 tron. Bundan oldin esa sizlarga ko'rsatib beraman, mani hozirda o'ynagan miqdorim 90 700, точный 90 700. Endi esa dice bir marta bosib, 1 tron bilan o'ynaydigan bo'lsam, yutishim ham mumkin, yutqizishim ham mumkin, lekin yutqizsam ham manda boyagi keyingi levelga o'tish ehtimolим oshadi. Ya'ni roll dice tugmasini bir marta bosadigan bo'lsam, ko'rishinglar mumkin, man yutdim, ya'ni mana bu joyda yashil bo'ldi, yutdim. Endi esa bu joydan chiqadigan bo'lsam, ko'rishimiz mumkin, 90 701 bo'lib qoldi. Xuddi shu tarzda xohlasanglar 100 tron bilan o'ynanglar, xohlasanglar 1 tron bilan, farqi yo'q. Mana shular yig'ilib yig'ilib ana shu keyingi levelga yetadigan bo'lishi kerak. Xuddi shu tarzda bundan tashqari esa mana bu joyda pulni ham ko'paytirish mumkin. Dice bosib, hech qaysiga tegmaysizlar, yutish ehtimolinglar 48% bo'ladi. Va endi mana bu joyga hisob yozamiz, misol uchun, manda 140 tron qilmoqchiman deylik, hozir 0,3 tron yetmayapti, 0,3 tron bilan bitta o'ynaymiz. Ya'ni mana, o'ynadim, yutqizdim, yutqizdim. Endi esa ikki barobar qilib yana bitta o'ynayman, yana yutqizdim, yana ikki barobar qilib o'ynayman, yutqizdim, mana yutqizyapman. Endi esa yutdim, ko'rdinglar. Shuncha yutqizib, to'rt martam yutqizib, oxirida yutganimda evaziga manga 140 tron bo'lib qoldi. Xuddi shu tarzda o'ynab, pulinglarni ham ko'paytirib olishinglar mumkin. Man misol qilib ko'rsatdim. Mana bu joyda esa ko'rishinglar mumkin, man 0,3 tron bilan boshladim, 0,6, 1,2, 2,4, 4,8 qilib, oxiri yutdim. Endi qaranglar, yana bir narsa bor. Mana bu joyda uchta chiziqchani bosadigan bo'lsanglar, Games tugmasi bor, ya'ni hozir o'yin o'ynash menyusi. Bundan tashqari, Contest tugmasini bir marta bosadigan bo'lsanglar, sizlar qandaydir, misol uchun aytaylik, sizlarda o'zinglar, mana man 10 tron bilan o'ynayapman, 10 tron o'ynadik. Referallarim esa 20 tron o'ynabdi. Man ko'p referal taklif qilganman, referallarim 20 tron bilan o'ynabdi, biz esa 10 tron bilan. Va agar biz ko'proq tron bilan o'ynasak, biz mana bu joyda, nima deydi, konkursga o'xshagan narsa bor. Ya'ni mana bu joyda ko'rishinglar mumkin, Warning Contest, ya'ni mana shuncha odam, 20 ta top, eng ko'p tron bilan o'ynagan 20 ta odamni saralaydi va ana shularga bonus beradi. Misol uchun, man 10 tron bilan o'ynayapman. Agar men 10 emas, 213 000 tron bilan o'ynaganimda, manga har haftada 550 trondan berar edi. Pastroqda esa ko'rishinglar mumkin, bu referallar. Misol uchun, mani referallarim 20 tron, 20 000 tron bilan o'ynabdi va bular agar 43 000 tron bilan o'ynaganda, manga qo'shimcha 290 tron berar edi. Xuddi shu tarzda bu yerda konkurslar bor. Endi esa uchta chiziqchani bosib, bu joyda depozit tugmasini bosib ko'rishinglar mumkin. Depozit bu nima? Depozit bu saytga o'yin o'ynash, ya'ni levelni oshirish, tezroq oshirish uchun pul kiritishinglar mumkin, ya'ni tronda. Misol uchun, bizga tron manzil beriladi mana bunday tarzda va mana shu manzilni nusxalab olib, xohlasak Binance, Bitget, Trust Wallet, xohlagan kripto кошелёк imizdan pul o'tkazib borishimiz mumkin. Agarda sizlarga mana shu sayt uchun pul kiritish kerak bo'lsa, Telegram orqali manga aloqaga chiqsanglar, man sizlarni hisobinglarni to'ldirib berishim mumkin. Ya'ni kanalimizga kirasizlar va mana bu joyda Money City degan tugma bor. Mana shuni bitta bosadigan bo'lsanglar, ko'rishimiz mumkin, bizni Telegram kanalimiz bor hamda reklama yoki murojaatlar uchun esa mana adminimni kontakti ham qo'yilgan. Xuddi shu tarzda bu yerda esa oxirgi pul kiritganlarimni ko'rib borishingiz mumkin. Oxirgi marta man 6 oy avval pul kiritgan ekanman, unda ham 33 tron. Bundan tashqari, man bir yil ko'p kiritmaganman. Asosan man mana shu o'zim o'ynab, undan tashqari man videolar qilaman, ana shu orqali man pul ishlayman. Uchta chiziqchani bosamiz va bu joyda endi Withdraw tugmasi bor. Withdraw tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bu nima? Ya'ni bu pul yechib olganlarimiz. Ko'rishimiz mumkin, man pul yechib olganman judayam ko'p, yetarlicha. Oxirgi marta 8 kun avval man 90 tron pul yechib olibman, bu 25 dollarni tashkil etar ekan. Undan tashqari, 15 kun avval man 98 tron, bundan tashqari 56, 11 dollar, 19 dollar va juda ko'p pul yechib olganman. Mana bu joyda esa ko'rishimiz mumkin, 400 tronlab, ya'ni 100, 114 dollarni tashkil etar ekan, 84 dollar, 105 dollar, xullas, juda yam ko'p pul yechib olganman. Hozir ham sizlar bilan birgalikda pul yechib olib ko'ramiz. Ya'ni mana bu joyda Withdrawal address degan joyga o'zimizni Tron TRC20 adresimizni yozib olamiz va bu joyda endi ko'rishimiz mumkin, minimum withdrawal, ya'ni eng kam pul yechish 7,5 dollarni tashkil etar ekan, xolos. Oldin bu 15 dollar edi, hozir esa 7,5 ga tushirib qo'ydi, ya'ni tezroq, ko'proq pul ishlashimiz uchun. Endi withdrawal address qilamiz, ya'ni bu joyda endi biz o'zimizni manzilimizni yozib olamiz. Buni esa biz Bitget ilovasi olishimiz mumkin. Mana do'stlar, Bitget ilovaga kirdik va bu joyda endi man ro'yxatda o'tganman. Hozirda 1200 so'm pulim bor, xolos, umuman pul yo'q. Mana bu joyda esa aktiv degan tugmani bir marta bosib, pastdagi o'zimizdan pul kiritishimiz uchun manzilimizni olamiz. Mana bu joyda esa Spotifyga o'tamiz, Spotify, hamda bu joyda endi biz qo'shish degan tugma bor. Mana shu qo'shishni bir marta tanlashimiz kerak. So'ngra esa kripto depozitni tanlaymiz va tepaga yozamiz TRX, ya'ni Tron yozamiz. So'ngra esa bizga manzil berildi, mana tayyor, TBX bilan boshlanadigan. Shuni biz nusxalab olamiz va tayyor. Endi esa bu joyda Withdrawal address degan joyga kiritamiz. So'ngra esa qancha pul yechib olmoqchi bo'lsak, shuni yozamiz Withdrawal amount degan joyga. Man esa maksimal qilaman, ya'ni hammasini yechib olmoqchiman. Va bizda ko'rishimiz mumkin, transaction fee, ya'ni bizda komissiya oladi 0,1 trongina, xolos, qancha yechib olsak ham. Endi esa biz Withdraw tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, tayyor, bizni pullarimiz, mana ko'rishimiz mumkin, yechib olindi va bizga ham cheki ko'rsatiladi, ya'ni 140 tron pul ketdi va bu so'mda esa ko'rishimiz mumkin, 40 dollar bo'lar ekan. 40 dollar уже bizga pul yuborildi. Endi esa bu pending deb turibdi, bir necha daqiqada pul kelib tushadi. Uni ham man sizlarga ko'rsatib beraman. Ya'ni bu joydan chiqadigan bo'lsak, mana bu joyga kiramiz va Hozir bir necha soniya ichida bizni hisobimizga pullar kelib tushadi. Uni ham man sizlarga isboti bilan ko'rsatib beraman, videoni to'xtatmasdan. Endi qaranglar, yana bir ikki menyulari bor. Misol uchun, bu surveys kerak emas. Affiliate tugmasi. Affiliate tugmasi orqali biz referral link olib, uni do'stlarimizga yuborish orqali biz pul ishlashimiz mumkin. Ya'ni do'stlaringiz pul kiritishidan emas, do'stlaringiz taklif qilasiz, do'stlaringiz kiradi, sarmoyasiz ular ham har soatda pul oladigan bo'lsa, ana shuni 50%gacha bizga berishadi. Bundan tashqari, mana bu joyda gift, bu sovg'alar, bu ja kerak emas. Setting tugmasi eng kerakli joyi mana shu. Setting tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, biz birinchi kirganimizda mana bunday tarzda emailimiz bo'ladi va mana bu joyda "Email verify" degan yozuv turadi. Ana shuni biz bir marta bosib, so'ngra esa emailimizga xabar borgandan keyin ana shuni ham bir marta tasdiqlab qo'yib, hisobimizni tasdiqlashimiz kerak, ya'ni verifikatsiyadan o'tkazib qo'yishimiz kerak. So'ngra esa bemalol ishlab ketaveramiz. Endi qaranglar, uchta chiziqchani bosamiz va kontakt orqali adminlariga bog'lanishimiz mumkin. Language, ya'ni men yozilishcha o'qib beryapman, ingliz tilidan zo'r emasman. Mana shuni bir marta bosib, bu joyda tillarni tanlashimiz mumkin. Misol uchun, rus tili, boshqa, o'zbek tili ham bor, mana ko'rishimiz mumkin. O'zbekchani bir marta bosib, o'zbekcha ham qilib olishimiz mumkin. Mana, hammasi tayyor. Endi bizda aloqa, til, hamma yog'i tayyor. Endi esa faucet tugmasini bir marta bosib, biz mana ko'rishimiz mumkin, har soatlik faucet degan tugmani pastroqqa tushib, yana bir soatdan so'ng biz bonuslarni olishimiz mumkin. Endi esa withdraw, pul yechish tugmasini bir marta bosib ko'rishimiz mumkin va bu boyagina qayta ishlanmoqda deb turibdi va bir necha daqiqadan so'ng bizni hisobimizga pul kelib tushadi. Bir marta yangilaymiz va hali kelgani yo'q. Ho'p, endi qaranglar, hammasini man sizlarga tushuntirib bera oldim degan umiddaman. Agar hisobinglarga pul kiritmoqchi bo'lsanglar, buni qanday qilamiz desanglar, shunchaki uchta chiziqchani bosib, mana bu joyda depozit degan tugma bor, mana shuni tanlaysizlar va so'ngra mana shu esdan chiqib qolibdi, bizga adres beriladi. Mana bu adres, bunga esa biz pul yuboramiz. Pul yuborish uchun, agarda sizlarda hisobinglarda Tron yo'q bo'lsa, ya'ni hisobinglarda pul yo'q, bunga yuborish kerak. Qanday qilib desanglar, agar o'zinglar bilmasanglar, bemalol Telegram orqali manga aloqaga chiqsanglar, man sizlarni hisobinglarga pul o'tkazib beraman. Sizlar esa mani Uzcard yoki Humo kartamga pul tashlab berasizlar. Ya'ni sizlar mani hisobimga 100 000 so'm pul tashlab berasizlar so'mda, man esa sizlarni ana shu 100 000 so'mni Tronga обмен qilib, man sizlarni sayt hisobinglarga tashlab beraman, ya'ni как обмен qilish orqali. Man esa, mana ko'rishimiz mumkin, birinchi marta emas, judayam ko'p marta pul kiritib yurganman, ya'ni yaxshi bilaman. Xuddi shu tarzda. Endi esa mana ko'rishimiz mumkin, videoni to'xtatmadim, vaqtni ozgina cho'zib turdim, rozi bo'lib qo'yasizlar. Bizni hisobimizga 139,9 tron kelmoqda. Nimaga 140 emas? Chunki 0,1 tron bizdan komissiya olishi kerak edi. To'ppa to'g'ri qayta ishlamoqda deyapti, bir necha soniyada bu kelib tushadi. Mana bu joyda esa ko'rishimiz mumkin, pul yechishda bir marta bosadigan bo'lsak, completed bo'lgan, ya'ni mana ko'rishimiz mumkin, bajarildi. Ya'ni 4 daqiqada уже bizni hisobimizga 40 dollar pul kelib tushibdi, ya'ni 4 minutda 40 dollar pul ishladik. Xuddi shu tarzda. Endi esa bir marta bo'lsa, bu joyda ko'rishimiz mumkin, yangiladik va bizni hisobimizda 40 dollar уже pul bor. Zo'r, ya'ni 487 000 hech qanday sarmoyasiz sizlar ham ishlashinglar mumkin. Hammaga omad, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Bizni YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, xuddi mana shunday tarzda sarmoyasiz pul ishlash videolarini o'tkazib yubormaysiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.